Bormisiz? Ey, Sardor, Azamat Ahrorov ham boryapti. Kelsin, kelsin, Azamat akaga ham salom ayting, kelsinlar. Pastda o'tiribdi. Kelsin, Aziz. Ha, baxtli bo'lsin, baxtli bo'lsin, iloyim saodatli bo'lsin, yaxshi kelinlar, yaxshilar uchrasin, akam. Xudo xohlasa, sen ham yo'lga chiqi, sen ham yo'lga chiqi, Ha, Aziz. Menga yetgan yo'qsa, men вообще bormayman, jalab, men oxirgi Sardor ukang, hayotda bormayman. Sardor ukang bizani Samarqandda kutib olar ekan. O'zi. Bo'ldi, bo'ldi, aytdim, aytdim. 5 yil yopib. Xudo xohlasa. Mana o'zi Ali, oladi. mana nima gap? Ha, ketyapsizlar, Dubayda o'tkazyapsan to'yni? Ha. To'y Dubayda, Burj Xalifada. Oy, tepaga qara. Kelin kim bo'ldi? Kelin nima emasmi? Kelin O'zbekistondan keldi, kelin. Kecha kutib oldik-ku. Ha, endi. Ana multi emasmi? Ay, yo'q, qattiq. Ay, kelin kim behazil? Kelin kim? O'zbekistondan keldi kelin. Aziz, kecha bordi hammasi. Sardorni onasi, uydagilari, momosi hammasi bordi kecha, kutib oldi. Dada, hammasi yoqda hozir. Молодец, yoshlar baxtli bo'lsin. Behazilmi? Behazil, behazil. Sen ham Nimaga menga yetmading, jalab, menga biroq yetgan yo'qsan men. Videolar ko'rmadingmi kecha? Ha, Kutib oldim. videoda men bormayman-ku, jalab, bilan oliy ma'lumot zodagan odamlarga, jalab, video naql kerak, jalab. Uyimga taklifnoma jo'natasan. Bo'ldi, bo'ldi, bitta anov tashlab qo'yaman. Mayda, oting qurisin. Ana u. Videoga ham Dubayga to'yga boraversang, jalab. Voy, блядь, bu hayot qanaqa bo'lib ketyapti, Ali Badat. Aka, блядь. Ali Banat, Ali Banat, Ali.